Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Sallanib, o'ylanib, bir qiz kelir nazlanib, shashlari jinalib, menda qoldim qiynalib, sallanib. Sizlar uchun chaqaloq chiqarish marosimi va sunnat to'y, beshik to'y, tug'ilgan kun hammasini o'tkazib beramiz. Hatto nomlarni qoldiramiz, nomlarga telefon qilib zakaz qilsanglar ham bo'ladi. Moskvadagilar, tanlovda hech qachon adashmanglar. Hamma sizlar uchun xizmatingizda. Qani oyoqlar sakrib o'ramiz, o'ynang. Assalomu alaykum, Nurik Sudamash. Bugun tabrik loyiha yo'llaymiz. Tabrik loyihamiz Navoiyda o'tadi. Hayit klubimiz 55 yoshi bilan tabriklaymiz. Umr yoshi uzoq bo'lsin. Yuzga kirsin. Farzandlari Sardar Uzan nomidan, Sirojning nomidan, kelinlari nomidan, oilasi otimdan xudoqni chiroyli qilib tabriklab boramiz. Bizlarni kuzatishda davom eting. Nurik studiya bilan birga bo'ling. Sardar Jo'ramning onasini uyina bor, xudo qilasa, onasini tug'on kuni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Bizlardan uzoqlashmanglar, Nurik studiya bilan birga bo'ling. Xudo qilasa, tug'on kuni chiroyli qilib o'tkazib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Pastda nomerlarni qoldiramiz, tabriklar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib bog'lansanglar bo'ladi. Opa, tug'on kuningiz bilan tabriklayman. 100 yoshlarga kiringiz. Uchal yoshlarimiz muborak bo'lsin. Ertamiz akamiz bilan sen qartayishin. Opa, tug'an kuningiz bilan tabriklayman. Xudoyim 100 yoshlarga kirgaysiz. Dedam bilan sen qartayishib yurgaysizlar, xudoyim bitim. Sog' salomat yurgaysizlar, bizdan eldim sen hamisha sog' bo'lgaysizlar, xudoyim. Tug'an kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Bunday kunlarni ko'rishni ko'rib, sizlarga kirish nasib etsin. Balangizning otidan ham tabriklayman. Qalsam uxlamay tonggacha kutgan qiynasam irkalab yuzimdan o'pgan yiqilma bolam deb qo'limdan tutgan yiqilma bolam deb qo'limdan tutgan onamni sog'indim men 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 boshimda qora ko'zi hamon ko'zi qoshimda parvonadir onam hali boshimda qora ko'zi hamon ko'zi qoshimda qarang bugun men ham 50 yoshimda qarang bugun men ham 50 yoshimda Onamni sog'indim men, onamni sog'indim men, onamni sog'indim men. Onamni sog'indim men, onamni sog'indim men, onamni sog'indim men, onamni sog'indim men. Bu dünyadan koyup gitti
ekan ya yuragim urushdan qoldim ekan ya onamni sog'indim men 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 onamni sog'indim men
ойлан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранма ғашықлар көп айланған жолықтың сен қайлардан қарай қойсаң таярман қарамасаң ойранма көрдім қалдым айран ау мәкір жаннан айара турын құлан дұз елі жабысқан сені жайрана көрдім қалдым айран ау мәкір жаннан айара турын құлан дұз елі жабысқан сені жайрана
kaygı elem başında, kaygı elem başında. Thank you.
Assalomu alaykum aziz do'stlar. 90 yillar zamonlar shu. Ajinaz qo'ylan bergan ekan. Yana bir qo'shiq davom etadi. Yana bir qo'shiq davom etadi. Are you sure? Tamam buldum. Sen de kızdı şansan benim manlayım mı?
мақтанышым Анам мені туған бекен азап үшін Ақыр жаным сені жақсы көре мен ғой Шай демлейтін келін керек апам үшін Бұл өмірде сенедің ғой мақтанышым Анам мені туған бекен азап үшін Ақыр жаным сені жақсы көре мен ғой Шай демлейтін келін керек апам үшін Жазған менің маңлайыма Жастығыңда кім түкірген таңлайыңа Қалың малға елу миллион пұл сұраттым Үйде гүлдер қарамай ма жағдайыма Қарамай ма, жағдайым ма